Ukalar. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lganlarga eng ishonchlilarini reklama qilamiz. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar aka ukalar. Чётко ichida odamlari bilan keldilar aka ukalar. Ekranlarga ishonchli nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqib behijolat bog'lanib ketsanglar bo'laveradi. YouTube'ga mana прямой joylab qo'yapmiz aka ukalar. Qozog'iston avtobusimiz ham bor aka ukalar. Odamlar уже tayyor avtobusga. Chiqaverasizlar, ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka ukalarga ekranlarga ishonchli nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqib bog'lansanglar bo'laveradi. 063 Toshkent nomeridaman. Odamlar tushishni boshlaydi hozir. Chiqaverasizlar aka ukalar. Ketmoqchi, kelmoqchi bo'lganlarga ekranlarga ishonchli nomerlar qoldiramiz. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar aka ukalar. Layklarni urib поддержка da bo'lamiz aka ukalar mana. Qo'ldan kelgancha hozir odamlardan intervyu olamiz. Chiqaverasizlar aka ukalar. Полный kadrni uzmay mana joylab qo'yapmiz YouTube tarmog'iga. Aloqaga chiqib bog'lanishinglar mumkin. Mana bagajlarni olishadi. Yaxshi kelib oldinglarmi aka? Chiqaverasizlar aka ukalar mana. Чётко ichki состояния lari mana avtobus. Aloqaga chiqib bog'lanaverasizlar mana. Odamlar tushishni boshladi. Только что Toshkentdan keldi. 3 kunda keldi mana. Xudo xohlasa. Ko'raverasizlar mana aka ukalar, kadr tuzmay прямой mana YouTube'ga joylaymiz aka ukalar. Aloqaga chiqib bog'lanishinglar mumkin. Ekranlarda ishonchli nomerlar bo'ladi aka ukalar. Layklarni urib, подписка lar bosinglar aka ukalar. Bagajlarni olishyapti mana bitta-bitta. Aloqaga chiqib bog'lanishinglar mumkin. Ichki holatlari mana shu odamlar tushyapti. Necha kunda keldinglar aka? Alaykum assalom. Bizni endi ketyapmiz. Ha, endi ketyapsizlar a mana. Ha, bular уже chiqyapti ekan ketadiganlar. Toshkentdan kelganlar уже tushibdi, уже mana sumkalari olinyapti ekan. Ekranlarda ishonchli nomerlar bo'ladi, behijolat bog'lanishinglar mumkin.